Näme bu? Ýangan din bolup durýar. Boldy näme şimdi başlaýar. Başladyňmy dostum? Kraňla bu Honji polny elektromobil. On, полный elektromobil. Zapas hodi 450. 450 berk ketdi o'zi yurishi примерно. Shu 300 yurib boradi. Qishdan ham. Qishdan shu 280, yozda ko'proq yuradi, na? Yozda Hozir man aytdim. 350 gacha yuriydi. Hava xudo xohlasa yurib boradi. Konditsionerni yoqib turgandan. Hava konditsionerni yoqsa endi полный yoqib yursa shu 300 350 yurib boradi. Bo'ldi. Просто mendan ham bu elektromobil shuning uchun bilaman bu zapas hodi aytilgandan kam yuriydi To'g'ri, baribir ham. А так buni vidi шикарный, bu yerlari узкий. Salonlar ham keng. Salonlari bu keng, ichi keng mashina bular, ama biznes Ha. klassga kiradi bu Orqa Toshkent. tomonlaridan ham ko'z ko'zsa. Endi tomonlari broneplenka bo'lgan, krel, kapot, stoykalari. Buning qiziqi yilini aytdik axang. Yili 24-yil. 24-yil yurgani Yurgani 12 ming. 12 ming yurmabdi-ku bang вообще. Hava, hali Bir qo'l mashina. Bir qo'l. Bizamiz odam mashina. Pul necha so'mda tursiz buni? Buni bahosini og'a 215 aytibmiz. Sizni kanaldan kelsa kelishib beramiz. 215 million ang. Ha. Вообще шикарный baho kelishlarda turibdi. Xudo xohlasa. Agar kelib turib ustunda naqd beraman desanglar, menimcha bir 5 milliondan ko'proq qaytasiz. Xudo xohlasa qaytib beramiz. Bo'ldi, telefon nomeri ayting. 94 836 79 76. 2025-yil qora Tracker topib qo'ydim sizlarga shokolad bahoda. Xullas, mashina kraskasi yo'q, bir odam haydaganda tutdi. Egasini bolasi haydaydi ekan mashinani. Mashina состояние si zo'r. Qarab haydalgan, chexol kiyizilgan. Torpedolar ham защитный lar qo'yilgan. Shumka ham bo'lgan ekan. Hamma yeri tayyorda tutdi. Ko'rib, tekshirtirib olsanglar, konkret 100% javobda tutdi egasi. Metan qo'yilgan, yaqinda qo'yilgan. Mashina 2025-yil. Polni qarab haydalgan mashin. Xullas, mashinani pulini 210 million deb turibdilar. 210 milliondan endi yanına borib gaplashsanglar kelishadi, брат. Olib sotar emas, egalardan sotiladigan mashin. Yaxshimisiz, xonim? Bu mexanika birinchi pozitsiya ekan, ang. 140 million 2013-yil. 14. Ha, 14. 2014 ekan. Kraskalari Tap taza. Keyin kraskasi yo'q, ichi qarab paketlarni yeysiz ko'pmisiz? Ha. Qarab haydalgan o'xshaydi, пробег i nechami uni? 100 ming. 100 ming yurgan. Ha. Gazi bor. Metandami? Ha. Metanda. Necha so'm deb tursiz buni? 140. Kelishiladi, ang. Ha. 100 shtira 130 a. Gaplashamiz ular. Bo'ldi, telefon nomeri ayting. 77 231 92 92. Bo'ldi, shunga bog'lanamiz. Og'a, bu Captiva sizdanmi? Tushirib bersak. Kerakmidi? Bo'ldi. Gel. Qaysi bir og'a? Bu nodan свет beradilar buni? Хамелеон. Xameleon. Bu 2000 necha bu? 12. 12. Bu eldi fara bu qo'yilganmi ya bunga? Yo'q. O'zinikimi? Avtomat ekan. Bu 2 bu 3 pozitsiyami shunda Ha. Polni full pozitsiyasi ekan. Kraskalari Shu arka krelinde ozgina endi bor пятно. Orqa krelenda ozgina yerda пятно bor. Bu tonirovkalar ruxsatnoma Ha. bor, ang. Bor. Bo'ldi. 87 ming yurgan benzinda. Ha, bu benzinda yurgan bu, Ha. to'g'rimi? 87 ming yurgan ekan, benzinda qarab haydalgan. Состояние si ko'r yaldirab turibdi lekin шикарный bo'ldi. Telefon nomeri aytib bering. 99 750 71 11. Bo'ldi, shu nomerga bog'lanib, pulini aytmadik ang buni. Puli 160 million kelishamiz. Oho, 160 million. 150 ga kelsa bo'ladi. Ustunda. Ustunda telefon aytib gaplashaverasizlar. Yaxshi, rahmat. Ha. Bu kimdan ekan? Bu mashina ekan, ha. Ha? Bu boshqa ekan, bu kichikroq ekan bu aytar. Og'ay, bu kimdan bilmaysizlarmi? Sizlardanmi? Zayla kichkinaroq ekan, ben Aykar'ni. Aykar 03. Ha, 03. Og'a, ben 505 tushuntirib bering shuni. Necha edi bu? 501 mi? 501. Mana hozir ichini ko'rsatib qo'ymang. Kilit yo'q deb turibdilar. Necha so'mda tutdilar ekan bu? 25. 325 million. O. Bu arada polni panorama lyuk bo'ladi axir. Polni привод tortadi. Ikki motorli bo'ladi. Ha, dört taraf ham tortadi. Aykar 03. Buni birsi chiqadi bozorga. Bundan ulug'roq edi lekin. Biz Bu 03 da ham oladi. Tushib. Ha, yaxshi bir 200 ming oldi u просмотр. Akoynaga sotildimi? Yo'q, yo'q. Ha, turibdimi? Qani u? Ne? Bumi? Yo'q, ay kardeşini o'g'lisadik-a. Yo'q, ishon ne tushib ketdi. Ishini tushiradikmi bizni? Yo'q, bu kichikroq emasmi? Ulug'roq emasmi? Ne, yo'lni ustida ikkinchi qator. Ha, sumari bu. Yur, bu şey ekan o'zi biza tushirgan ekan bu. Прикинь, o'xshamaydi ha? Ishimni qarading? Instagram'da yenilaysiz. Ishimi? Ha, ish ekan. Hammasini Давай, tushirib. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Qattiq o'tasiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha, qancha yil bu? 12. 12-yil. Kraskalari? Kraska. Variant krel. Olga Krelning mashinada kraska bor ekan ozgina. Bu 2012 bo'lsa necha yurgan? 145. O'ziniki родной mi? Ova, Tekshirtirib olaveradi. ova tekshirtirib oladi. Ozgina yerina kraskasi bor ekan Olga Krelda. 145 ming yurganda turibmisiz? Plan 140. Puli 140. 2012 140 mi? Ova, gelişib beramiz. 130 larga ketadimi? Ya turgandan foyda yo'q-ku, sotib berganingiz yaxshi. Yo'q, Yaxshi bahoda aytsangiz lekin yetadi. 135 bo'lsa beramiz. 135 ustundan undan ham kelishsa bo'ladi agar naqd bilan kelsa. Ova. Bo'ladi. Telefon nomeri ayting. 97lik 200 78 87. Aha, yaxshi, rahmat. Bir beyler emas olingan. Sağ ol. Qiziqarliroq mashin kerak bizlar ha. Bratdan so'rayinmi? Ota, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nechanchi yil bu? 20 21 yil. Nodayam mashina Kia'ni qaysi bir narsasi bu? Kia Soul degan. Sol, ha, sol ku bu ham bola, bloger bola minadan. Xiva 777. Yani shu mashina bilan bir xil. Bu oilaviy mashin bu, to'g'rimi? Keng ichlari. Kengishlik mashina. 21-yil kraskalari nechik mi? Родной. Полный родной. Qarab haydalgan. Siz o'zingiznikimi? Ukam mashina. Ukangiz haydagan, a? Ha. Necha so'm ekan bu? 16 ming dollari. 16 ming go'k. Ha, 16 ming. So'mda necha so'm bo'ladi endi u? Где-то 180 millionlar, 170, 180. 195 deb borsa kerak. Ha. Bo'ldi. Где-то 190, 16 ming dollar. Necha endi dollarda? Toshkentda haydalmadi, haydaldim men bu Oo, mashina. Toshkentda yurgan mashina bu. Bu yoqda kuri dollar-ku, shuna. 194 yarim bo'ladi ekan. 194 yarim. Kelishiladi-ku, to'g'rimi? Kelishib beradi, ha, xayri bor. Naqd bilan kelsa, Kelishadi, ha. bundan necha variantlar bor? Naqd pulga beraman deb o'tiribdi. O'zi bilan gaplashasizlar, nomeri bor. Bo'ldi, nomerini ayting. Tak, Mashin zo'r 99dan ekan lekin. 092 77 79. Tak. 99. 99 092 77 79 ekan nomer. Shu nomerga bog'lanaverasizlar. Ha, nomerni ko'rsatdingmi? Yaxshi ota, rahmat, tushirdik. Yana nima mashina tushiramiz, do'stim? Unda Chazorni tushiraylikmi biz avvalgi safar? Süper. Assalomu alaykum, shef. Sotiladimi? Ova. Bu Chazorni oxirgi pozitsiyasi o'xshaydi. Yo'q, ikkinchi Ha, ikkinchi pozitsiya ekan. Yurgan kraskalari Родной ham yer. necha so'mdan tursiz? Buni 225 deb turibman. 225. Tak, mashincha yurgan 70. Yo'q, Ha. 43 ming yurgan. Ha, 43 ming 24. 24. Законный baho aytdingiz, qo'ying. Aha. Salonda 300 million az o'tdi. 286. 286. Qani unda chex pasporti bor ekan. Gibrid. Aa, bu necha yuribdi bu bilan konkret hozir berilganidan примерно necha Endi bu yuribdi? o'zini o'zi zaryad beradi-ku. Aa, siz hozir benzin durust ko'radi, to'g'rimi? Ava, u shart Ne emas solib zaryad o'tirgan bermak. yo'q, to'g'rimi? To'g'ri, o'zini o'zi zaryad 8 litr yarimda, to'g'rimi, где-то примерно. 5 litr edi. Ha, o'zimiz zaryad berganda 5 Ava. litrmi? Shu bilan birga hisoblasa 5 litr edi-da. Ha, to'ka qo'yib o'tirmaysiz. Yo'q, toka qo'ymak shart emas. Xullas, mashina soстояние zo'r ekan. Mas- Bir odam haydagan, a? Ava. Bir odam. Nomer aytib bering, 97 512 55 58. kelishiladi. Kelishiladi. Bo'ldi, rahmat. Yetdik. Zo'r ekan mashina. BYDni tushunasan axir. O'zingda bo'lganda. Unda Mercedesni bir Instagramga tushirish, Mercedes Instagramga tushirish kerak ekan. 707 dan. Biza tushirolmadik, ha? Интересный mashina yo'q-ku, ha? Qiziq. Qaysi? Svoymi? Ha, bilmayman. Bunda yozib qo'yibdi nimalarini, данный larini. Так. Краска si toza, SVM 2024-yil propanda ekan mashina. 27 500 yurgan ekan. 225 million deb turibdilar ekan. Краска toza. 24-yil. Bu yani Inamarka Xorazmdan kanalniki o'xshaydi bu. Menimcha. Italiyada ishlab chiqarilganmi yo Italiya bilan birga ishlab chiqarilganmi, xullas совместный. Итальянский. Bu nomer yozib qoldirmabdilar lekin. Shunga nomer yozib qoldirsalar ham ko'rsatib berar edik. Kimdan ekan bu? Assalomu alaykum. Bizdan emasmi? Egasi? Yo'q, ang. Shularda yuribdi o'xshaydi egasi. Bir gap qilsa tutish kerak bir. Yur, man tushirgandan nima foyda bor? Egasi bo'lmasa, lekin zo'r состояние da ekan. Buni 22 ming deb turadi. Assalomu alaykum, og'a. Tracker 1. Premier o'zi ikki pozitsiya bo'ladi bu, ang. Bu ikkinchi pozitsiyasi shunda. Avtomat. Premier ovan avtomati bu. Краска lari? Краска si родной. Краска yo'q. Yo'q. Родной. Bo'ldi. Necha so'mda tursiz? Qancha yiladi bu? 19, o'zi 19 20 chiqdi o'xshaydi bular. Ha, 19 20 chiqdi bu aytganingiz. Malibu bor, Malibu rul. O, наворот lari bor ekan. Yana nima наворот i bormi? Шумка atilganmi ya? Kataloglari Alcantara bo'lgan. Yo'q, шумка si yo'q, metanla qo'yilgan 90lik. Так, metanda ekan 90lik. Necha so'm dedingiz buni? 140 million. Kelishiladi. Bir 2 so'm qaytib beramiz. 1 2 so'mmi yo bir 10 ni qaytasizmi? Yag'aydim 10 bo'lmas. 5 qaytamiz ana. Siz aytib kelsanglar. 5? Bundan ham qayting ozgina. Jabr bo'ladi. U kelaversalar, Tushtir bilan gaplashsa qaytasiz baribir. Va, Bo'ldi, kelishtirib telefon beramiz. nomerini ayting. Og'a. 91dan 913 56 66. Bo'ldi, Tracker 1 kelishib metanda ekan. Buni nima desam sizga, bilgan odam biladimi mashinani? Bir chiqib oldik ham bu yo'qolib ketdi lekin, to'g'rimi? Ha. А так yaxshi mashina. Yo'q, mashina zo'r, gap yo'q. Bo'ldi, telefon aytaverasiz, og'a. Qarab haydalgan, taxlab qo'ygan, короче, haydalma aka. Do'stim, mashinaga borsak, хрена mashina. Boshladingmi? Captiva 3 mi bu shunda? 4 bu 2017. Ha, bu 4 mi bu? Xullas, Captiva 4 2017 yil ekan, mashin benzinda ekan. Benzinda 47 ming yurib turibdi o'zini yurgan haloli. Xo'shroy, qanchalik disk endi bu? Bu 18lik o'xshaydi, Voy, bu 20. Qay 20 mikan bu? 20. 20 lik Vossen diskalar qo'yilgan. Menda shunda sal kichikroq, lekin meniki 17 likdan shunga aytib turadi. Yo'q, 20 lik 47 ming yurgan 2017 yil benzinda halol yurgani. Краска si? Родной 100%. Ha, hamma tekshirtirib oladi. Tekshirtirib oladi. 210 million so'm kelishamiz. 210 million. Kelishiladi. 17 yil 200 larga yetadi. Xudo xolasa kelaversinlar. Men endi ozgina. Savdolashib qilaman, qolganini o'zlaring egasi bilan bog'lanib, bemalol savdolashsanglar bo'ladi. Ayting nomerini. 91'dan 913 56 66. Xullas, diska zo'r ekan. Assalomu alaykum. Og'a, sizdanmi bu? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Bu Mersi modeli nima edi buni? 211. 211. Bu kraskalari родной bo'lsa kerak, ha? Ha, Necha so'mda tursiz buni? 19 ming. 19 ming dollar. Hmm. Toshkentdami ham mashina yurgan? Sonda ko'p Yo'q, yurgan shu yerda ko'p yurgan. dollarlar. Shu yerda. Shu necha so'm bo'lar edi? Где-то bir 230 lara bo'ladi o'xshaydi, где-то. 230 millionlara. Nechanchi yil bu? 2003. 2003. Telefon nomeri aytib bering. 93 747 40 44. Xullas, Jetour X70 2023 yil 80 ming kilometr yurgan. Mashin kraskasi bormi, og'a? Yo'q. Mashin полный абсолютно родной kraska. O'zining diskalari bo'ladi. Ava. Nechalik diska bu? 20'lik. 20lik o'zining diskalari bilan turibdi. Mashin qarab haydalgan. Necha so'mda tursiz buni? Buni oz benzinda bang. Yo'q, propan ham bor. Ha, propan qo'yib Propan beriladi qo'yiladi. dedingiz a? Yo'q, balon qo'yib berishimiz Ha, mumkin. balon dedingiz. Uzrli. Короче, mashin propanda ichi yuradi bog' endi nima bo'lmasa. 30 litr bilan где-то 200 dan o'tadi. 30 litringiz necha so'm litrmi, где-то shuni 210 ming so'm bo'ladi. 210 ming so'mdan 300 dan o'tadi, ang. Yo'q, 210, 20, 30 ana shuni haydashina qarab. Ha. 13 litrdan где-то yeydi 100 kilometrdan hisob kitobim bo'yicha propan. 13 litr propan 100 Tushunarli. kilometr. Ya'ni ko'p odam Shari ichida. metanda qiynalib turganda, lekin siz Bulara metan qo'yib bo'lmaydi. 1.6lik bo'ladi. Turbo motor. GDI motor bo'ladi, ava Ha, shu uchun. GDI motor bo'ladi, Metan qo'ysa bo'ladi, lekin u zararroq. Shu uchun propan Tavsiya qo'yadi. etilmaydi. Ava. Necha so'mda tursiz buni? 260 so'raversalar kelishiladi. 250 dan ham qaytasizmi agar kelsa shitir bilan? Ko'ramiz. Ko'ramiz, Bo'lsa, Bahasi ava. Bo'ldi. Наличка Telefon bo'lsa, nomeri ayting. 94 764 15 11. Mana 94 764 15 11. 764 15 11. Eshitilmaydi qolsin kimdir. Yaxshi, rahmat. 2023 yılda ishlab chiqarilgan Kia Sorento bo'ladi. 5 odamlik. Mashinamizda 4 dona bo'sh balon qo'yilgan. Poroklar qo'yilgan. И propan ham bor mashinada. Plus. Propan ham bor. Kraskasi toza, tekshirtirib olaverasizlar. Mashina yurib o'tgan masofasi 15 ming. Kraskasi, probegini tekshirtirib olaverasizlar, xudo xolasa. Mashinani narxi 435 million so'm. Xolasangizlar mashinani barter ham ishlaymiz. GM mashin bo'lsa, yetmaganda 1 oy 2 oy turib ham beramiz. Shu bolani kanalimdan kelsa 5 million so'm arzon beraman. Kelishib bo'lgandan keyin. Bo'ldi, gap. Podpiska bosib qo'yishadi. Ha, u kelishib bo'lgandan keyin qaytasizmi? Shu bolani kanalimdan keldim Bo'ldi, desa. bo'ldi. Men kanalimni aytasizlar, Sheyx hafta bo'lmasa Xorazmcha obzor desanglar bo'ldi. Telefon nomerimiz 88 607 0011. Murojaat assalomu alaykum. Bu Econox'imiz 2023 yilda ishlab chiqarilgan. Qo'shimchasina paroki bor, и 4 dona bo'sh baloni bor, tonirovkaga ruxsati bor. Bu mashina full pozitsiya bo'ladi. Ikkaling ko'rsating. Bu eng fulli bo'ladi mashinamizda. 472 millionligi, buni yurib o'tgan masofa 85 ming, kraskasini tekshirtirib olaverasizlar. Narxi 355 million so'm, 23 e'tibor beringlar mashina. Mashinamizda garmdorlar ham qo'yilgan. Econox'a nov ish etilajak bo'lsa, shu etilgan bu Econox'imizda. Tayyor. Bergi Econox'imiz 23 yil, buni probegi ozroq bo'ladi. 38 ming yurgan. Mashina eldi qismilar полный bron ishlangan. 4 bo'sh baloni bor bunda, paroki bor, и tonirovka ruxsatlari ham bor. Yana ichki holati mashinani. Bam fulli bo'ladi 472 millionlik. Buni narxi 385 million so'm, kelishamiz. Bundan shu xuddi garamdarlar qo'yilgan. Ekonomikada nov ishga etiladigan bo'lsa, etilgan buniki. Ko'pchilik oq svetini so'rar edi. Yine oq svetidan ham keldik. To'la yengil buni. 4 bo'sh balon, и propan ham bor. Mashina 22, tonirovka ruxsatlar ham bor. Eng fulli bo'ladi bu. Bu mashinamiz uchsa fullundan. Probegi, yo, uchsa full bo'ladi, eng fullidan. Uchsa ham kraskasiz. Toza uchsa Uchsa kraska narsa yo'q. Tekshirtirib olaverasizlar. Buni narxi 320 million so'm, kelishib beramiz. Xohlasa durar ham beramiz hamma mashinamizni. 1 oy, 2 oy. Buni narxi 310 million so'm aytib beramiz. 22 fulli, kraskasi toza. Xohlasa GM mashinalaringiz bo'lsa, barcha hisoblab olamiz. 2.4 atmosferniy, kam. Kam topiladigan Malibu bu. Ko'pchilik qidirib yuribdi buni. Mashina 72 ming yurgan, kraskasi bir пятно si bor kichkina. Mashina narxi 250 million so'm, kelishamiz. Ko'pchilik aytishi mumkin qimmat deb. Endi 2.4 ni zo'ridan bu. Motorlarına kulish deymayman, mashina benzinda bir dona kichkina пятно si bor. 250 milliondan kelishib beramiz. Xohlasa yetmagandan 3 oy durib ham beramiz bunga. 3 oygacha durara chiqaramiz buni. Hozirda Econex bilan Malibu данный момент telefon etsalar Bitadi ish, xudo xohlasa. Bitadi полный. Ava. Bu assortimentdan boshqa yana ham bor. Hali yana ham bor ekan. Topib ham beraveramiz. Telefon nomerimiz 88 607 0011. Yetmagan puldan duramiz. Xohlasa mashina bo'lsa hisoblab ham olaveramiz. Muammosi yo'q. Adresi kim edi? Ruslan. Ruslan bilan bog'lanaverasiz aytib turgandek. Econex'dan men necha marta kelsam, Econex постоянно turgan yo sotilgan, boshqasi qo'ygan, assortimenti ko'p, bemalol telefon etib Econexmi, Malibumi bemalol xarid etsanglar bo'ladi. Rahmat sizga. Yaxshi, rahmat sizga. Sog'lik. Jetour nechanchi yil aka boshdan? Jetour 2024 yil, texpasport ham 24, 61 ming пробег yurgan, kraskasi 100% родной. Rolls Royce diskalar qo'yilgan. Ballonlar qo'yilgan. Mashina o'zini har xil variantlar qilib beramiz. Barter xizmati ham, kredit xizmati ham, narx balon ham bor. Mana o'zini avvalgi diskasi turibmi aka? Yo'q, o'zini diskasi yo'q, topshirib berganmiz. Hozir bu nechalik diska bu? 20 lik diska bo'ladi. 20 Rolls Royce diskalar turibdi ekan. Necha so'mdan ayttirsiz? Bahosini 300 million deb kelishib beramiz. Barter ham aytamiz, kredit ham chiqaramiz. Kelishiladi. Yetmaganini Hamma variantlar bor. Ava, yetmaganini 1-2 oy ham deb beramiz. X70 plus bo'ladi. Mana kraskalari родной. 36 ming пробег yurgan. 4 tane bo'sh ballonlar qo'yilgan mashinamizga. Qarabay. Salonlar ham аккуратный turibdi. Matli holatda turibdi. Mashinamiz Bu benzinda keramika bo'ladi. bo'lganmi ya? Polirovka. Polirovka bo'lgan, keramika bo'lmagan. Polirovka bo'lgan ekan. Ava. Mashinamizni 275 million so'm aytib qo'yib beramiz. Buni ham kelishib beramiz. Narx, kredit, barter bor bundan ham. Mana hamma variantlar bor. Hamma variant bor. Ava, yetmaganini turib beramiz. Ikki Jetourimiz bor, shunda Ikki Jetour. Trekkerlar bor, Econoxlar bor. Har Bu xil Econexnikimi? Arkasında. Arkasında. Ava. Yuring asosan. Buni pulini aytdingiz akang. 275 million. Oldu, X70. Bo'ldi. Ben Tracker облицовка RTZ. bo'lgan ekan, ha? Облицовка. Black crown atilgan, Black облицовка lar qo'yilgan. Порог ham qo'yilibdi. Порог, 4 tane diska balon. Bu Yumshoqdan diskasini qo'yilgan. ne ham Ostin diska Ostin qo'yilgan. diskalar qo'yilgan. Ava. Tuzuk qo'ysiz ekan, Ava, buni mazza mashina tuzilgan. Malibu ballari bor. Чехол poliklari qo'yilgan. 55 ming пробег yurgan. Metan gazdan установка etib qo'yibmiz mashinamizga. To'g'ri haydab ketaveradilar, tayyor mashinamiz. Buni yilini aytdingiz, ang? Yili 2023. Yurgani Yurgani 55 ming пробег yurgan. Bu hozir metandami? Yo propandami? Metanda. Ha, mashina metanda Ava, ekan. Metanda. Mana Chason. shu kredit, narx, barter hamma xizmat bor. Necha so'mda aytdirsiz? 185 million so'm. Buni kelishib beramiz. 185 dan qaytaradi. Ava. Bo'ldi, Tayyor yana- mashina. 100% Yana bir родной. marta aytib bering nomeringizni, trekkerga qiziqqanlar orqaga qaytib o'tirmasin. 97lik 299 12 22. Tonirovka ruxsatlari bor, ang? Bor, tonirovka 11 oy ruxsati bor. Bilang bu Toychak. Taychakimiz 2023, 44 ming пробег, propan установка etilgan. Mana shu tonirovka ruxsatlari bor, kraskasi 100% родной. Порог ham qo'yilgan. Порог ham qo'yilgan bor. Kraska родной dedingiz. Kraskasi родной, tekshirtirib olaveradilar ustalarni. Noda ham balon bu. Suvda ham balon toza. O'zini родной заводской baloni. Propan ham bor. Tayyor bu ham. Mana puli? Buni pulni 385 million qo'yib beramiz. Buni ham kelishib kredit barter Hozir aytgan hamma narsangiz, hamma mashina действовать Bir xil etadi, xizmat, to'g'rimi? ava. Shu yetmaganini yordam etib turib ham beramiz. O'zini mashinalari bo'lsa barter etib beramiz. Yana bir aytib bering nomerini. Nomerimiz 94lik 791 77 77. Bo'ldi, og'am bilan bog'lansanglar Econex, Tracker, keyin bu yoqda ikki Har xil dona mashina. Jetourlar bor ekan. Undan Gentra tashqari mashinalarimiz ham bor. Gentra agar boshqa J mashinalar kerak bo'lsa ham bog'lansanglar Qora bo'ladi. Gentralarimiz bor. Ular bozorda yo'q narxda qo'yib beramiz. 150 million so'mdan telefon olib kelaveradilar. Mashinalarimizni qo'yib Nechanchi yil beramiz. 23. 23, 150 avtomat. Xohlasa oq цвет i, xohlasa Zeus цвет i bor. Bo'ldi. Законный baho. Aytdingiz 150 hozir topish. 150 millionni aytib beramiz ana. Telefon olib kelaversinlar bemalol. Bo'ldi, rahmat.